Assalomu alaykum Uzreb yangiliklari muxlislari. Mana bilasizlar, birinchi raund ham tugadi. Minor baholagan edi va baholarni aytib o'taman bollar va spiskani ham sizlarga ko'rsataman. Kanalga obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Aytib o'tamiz, FIFA mikrofonimiz sotilyapti. 700 ming so'm dastavkasi bor, 550 ming so'mlik mikrofon ham sotilyapti. Zukova kartasi bilan bemalol telefonga ham, kompyuterga ham, kameraga ham ulasangiz bo'ladi. Qani ketdik, kanalga obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Telegram kanalimiz Uzreb siz bilan, Instagramim doimida obunada bo'ladi. Demak, birinchi raund bilasizlar, hamma ko'rdi videolarni. Bitta qolgan edi jama bilan Youngblood. Youngbloodga plus qo'ygan Minor. Mana ko'rishlaringiz mumkin, screenshotini ham, goals ham tashagan edi. Goalsini qo'yib yotmadim, o'zi stream bo'lganida ishonmasang, so'rasalaring Minorni o'zi aytadi. Demak, mana Battle 2-chi raundga ro'yxat. Bitlarda 2 ta bit yana biz taqdim qilamiz. Busy Brat yana bizga 2 ta bit taqdim qildi. Telegram kanalimizga tashadik. Bemalol ishtirokchilar Telegram kanalimizdan olib ishlatsa bo'ladi va o'zlari agar bizda bit yo'qmasa, bemalol after skin menyus qilib bizga topshirsa bo'ladi. Opponentlar ro'yxati ko'rib turganingizdek, muddatda ozgina cho'zib beryapmiz. Hakamni ham o'zini ishlari bor shaxsiy va meni ham o'zimda bilasizlar, vaqtim kam bo'lyapti YouTube ga qaragani. 30-aprelgacha surok. Limitga keladigan bo'lsak, bolalar 3 minut maksimum inkami va 4 minutgacha ham cho'zsa bo'ladi. Endi hammaga aytib o'tdik, mavzuni aytish esimdan chiqib ketibdi. Mavzu bolalar qon to'kiladi degan mavzuni berdik. Qonli to'qnashuv edi bilasizlar, endi bu safar qon to'kiladi degan mavzuni berdik. Hammaga omad tilaymiz, sizlar bilan doimgidek Uzreb yangiliklari. Podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring.